Yo, hey, barchaga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan Kamina ekamtirman. Yana o'sha Babunaytboy obunachilar, bugungi yangi videomizga xush kelibsizlar. Obunachilar, bugungi videorolikimizda O'zbekistonning top 30 ta yosh Minecraft youtuberlar bilan berkinmachoq bo'lib o'tadi. Qanunda videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ha, aytgancha kommentariyaga xohlagan so'zinglarni yozib va описание kommentariyaga tushsanglar, mana Telegram kanalim ссылка si bo'ladi. O'tib Telegram kanalimga obuna bo'lib qo'ysanglar, yangiliklardan xabardor bo'lib va yangi videoyimda qatnashsanglar ham bo'ladi. Ma'lumda barchalarga omad. Qanunda yeb ichgan narsani olib kelgan bo'lsanglar, biza videoni boshlaymiz. Let's go. Salomlashib tashlanglar hamma. What's up? Yo, hello YouTube ahli do'stlar, sizlar bilan birgalikda man Rakir obunachilar videoga xush kelibsizlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan har Sizlar bilan birgalikda man. Yo, bo'ldi, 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 ketaveringlar. Hamma salomlashish shart emas. Mayli, bo'ldi, давай tarqalaveringlar. Unda man sekin sizlar berkinsanglar, man qidirishni boshlayman. Xo'p, mayli, qani hamma berkin bo'lsin, kutib turamiz. Umar Blade, Yasin, Lider Polo va boshqalarda hamma katta bo'ldi. Manimcha, endi qidirishni boshlashimiz kerak. Nolon barchaga yana bir bor assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan Kamina gaplarman Nightboyjon obunachilar, yangi videorolikimizga xush kelibsizlar. Mana bo'ldi, o'zinglar ko'rdinglar, hamma youtuberlar berkinda. Endi biza qidirishni boshlaymiz. Mayli, youtuberlar, biza qidirishni boshladik. Let's go. Yaxshilab berkingan bo'lsanglar, albatta. Adashmayotgan bo'lsam, bu yoq tarafga Fasterlar, ya'ni Faster Family komandasi a'zolari ketgan edi. Ну, mayli, hozir birma-bir tekshirib chiqamiz. Ну, mayli, okey, xo'p, bu uyda hech kim yo'q. Xo'p, mayli, u yoqdagi uylarda hech kim yo'q ekan. Bu yoqdagi uylarnikini ko'ramiz. Merri uyi bo'lishi kerak edi bu, adashmasam. Dotidim tepada priz baring. Okey. Va yana oldinlarida ekan, bu Niko ekan. Okey, bo'ldi, bo'ldi, tushuringlar. Men sizlarni ko'rib oldim по-любому. Eh, eh, eh. Prizmarim bo'ldi, sizlar yutqazdinglar. Ya'ni o'yindan chiqdinglar, bo'ldi. Niko, bo'ldi, ketishinglar mumkin. Nega nikkingizni g'alati qilib oldingiz, tushunmadim. Mayli, bo'pti, yo'qolinglar. Xo'p, mayli, ular ketishyapti-da, ketishsin. Endi так, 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 так. Okey, ular o'yindan chetlashtirildi va endi biz boshqalarni qidirishda davom etamiz. Deyotgan joyimda kimdir o'zini o'zi sotib qo'ydi va bu odam Scorpion ekanlar. Manimcha, bu yerda yana odamlar bor-u, ana Oldboy, Scorpion va Sonic. Bo'ldi, sizlar o'yindan yutqazdinglar va o'yindan chetlashtirildinglar. Mayli, xafa bo'lish yo'q. Mana уже 5 tagina youtuber topib bo'ldim. Endi hali 25 ta youtuber bor. O'ylayapsizlarmi? Tasavvur qilyapsizlarmi, obunachilar? 25 taga. Okey, mayli, hozir sizlar поддержка qilib tursanglar, biz hammalisini oson topib tashlashimiz mumkin. Ну, man yana orqaga qaytdim, chunki shu atroflarda yana kimdir bor deb menga tuyuldi. U ana, manimcha, topdim. Jamila, Jamila, hozir sekin. Так, так, так. Manimcha, Ye, Lider Online chetlashtirildi. Right end, Lider Online. Хорош. O, Sancho, Kaizo, Shahi, Umar Blade. O, Dizer, Bugs, Klaus, Dreder. O, chiqib ketishdi shu yerda. Iye. Bo'ldi, nima bo'ldi? Nima bo'ldi, bo'ldi? Okey. Общий hisobda bu yoqdan ham 10 ta youtuber ketgan bo'lsa, demak 15 ta va 10 ta youtuber manga aytishdi, ya'ni xabar keldi menga, 10 ta youtuber zonadan tashqariga chiqib ketilishibdi. Ya'ni u Frozen chiqdilar. Ya'ni o'rmonga kirish mumkin emas edi, o'rmonga o'tib ketishgan ekan 10 ta youtuber. Shunda hozir 5 ta youtuberlarimiz qolishdi. Bular ichidan bo'lsa ikkitagina g'olib aniqlanadi. Mayli, okey, biz davom etamiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'ldi, ну. Давайте, kelinglar, 5 ta youtuber rally qila olamiz. Давай. 5 ta youtuber g'olib bo'ladi. Давай, bo'ldi, chiqaveringlar. Yo, Artifact, Tracker, Miko, Yasiko, Red Rook. U bola, sizlar Berkima challenge'imizda yutdinglar va sizlarga bo'lsa $1000 ajratilib beriladi va uni bo'lishib olasizlar. Mayli, bola, charchamanglar. Давай, bo'ldi. Kartalarga tashlab beramiz, o'zinglar kelishib olasizlar. Mayli, bola, ko'rganinglardek, video o'z nihoyasiga yetdi. Videoni shu joygacha ko'rganlar uchun barchalarga rahmat. Keyingi video roliklarimizda ko'rishguncha bye bye. Sog' salomat bo'linglar, o'zinglar asranglar. Sizlar doim menga keraksizlar. Давай, charchamanglar.